Oyijon, o'g'lingiz Rossiyadan pul jo'natibdilar. Ye, zo'r-ku, nimaga sizga jo'natadi? Eshiklarni tuzatib qo'ygin dedilar. Shunga dadamlarnikiga borib usta gaplashib kelsam maylimi? Voy, dadangizni ovora qilib nima qilasiz? Mana qo'shnimiz bor, zo'r usta. Mana xola, eshigi чётко bo'ldi. Tashqariga ochiladigan edi, ichkariga ochiladigan qilib qo'ydim. Ana. Ha, rahmat. Ana kelin, ko'rdingizmi? Dadamga boraman deysiz. Oyijon, shundan magazinga borib shopping qilib yangi ko'ylaklar olib kelsam maylimi? Qanaqa shopping poping kelin? Mana qo'shnimiz Gulsevar. Shunaqa qo'li chevar. Men hozir kelaman, xo'p? Mana kelin, сразу aytdim, сразу tikib berdi. Voy oyijon, zo'r ekan. Oyijon, gaz plitamiz buzilib qolibdi. Man shundan borib yangi gaz plita olib kelay. Qanaqa yangi gaz plita olib kelasiz? Ana qo'shnimiz Shodmon qo'li gul usta, ragazda ishlaydi. Ana xola, gazlarni to'g'irlab qo'ydim, 1,5 metr far far yonyapti. Ana kelin, far far yonyapti. Bilmabman-da. Oyijon, пылесос imiz yaxshi ishlamayapti. Shuni yangi olsakmikan? Qanaqa yangi пылесос? Mana qo'shnimiz Boqi. Ey, shu paytgacha 85 marta taxladim shuni. Bo'lmaydi, u, yangi olinglar-da. Mayli, bitta shuni yangi olsak bo'lar ekan. Oyijon, semirib ketyapman. Беговой дорожка olib bering, ozmoqchiman. Nimaga kerak беговой дорожка, беговой дорожка? Mana yon qo'shnimiz diyetolog Asliddinova. Mana qo'shnimni qizi. Ayting, kelinimda ortiqcha vazn bormi? Ha, keliningiz ozgina to'lishibdilar. Keling, mana bunaqa qilamiz. Keliningizga man uy sharoitida retsept tuzib beraman. 21 kun man bilan ishlaydilar. И mani aytganimni qilib, uy sharoitida ozadilar. Ozish nima bo'libdi? 50 dollardan pul mukofotini ham beraman, agar zo'r ozsalar. Ana ko'rdingiz, беговой дорожка deysiz, a pulli bo'lib qolasiz. Miss, pulli bo'lib qolaman. Ha, tushundingiz-ku? Oyijon, hamma kiyimlarim o'zimga keng bo'lib qolgan. A, u zo'r ozdiradi qo'shnimiz diyetolog. Oyijon, o'zingiz nimaga ularga yetib ozmagansiz? Ha, mana shunaqa savollar berib ko'nglimga tegasizda. Xalqda bir naql bor, qaynonani aytganini qil, qilganini qilma deb. Nima dedim man? Savol bermay qolsin.